Pul kerak, pul. Do'stimizga 960 gramm go'sht qo'yib berdik. Atigi 1000 gramm qiladi hamda IP Veloshop jamoasi tomonidan ajratilgan pullarni quloch yetgancha olib, u jamoadan bitta yaxshi sovg'a bolajonga sovg'a tariqasida beriladi. Ketdik bolam. Atiga 40 gramm kelsa, shuncha sovg'alar hammasi homiylar tomonidan. Bugun 8-dekabr Konstitutsiyamiz munosabati bilan olg'a do'stim. Yeah! Молодец do'stim. Yomon emas, yomon emas. IP Veloshop jamoasini barcha turdagi mahsulotlarni sizlarga tavsiya etamiz. Do'stim, shundoq kelasizda yaxshi o'yinchoqni olasiz hamda qulochingiz yetgancha pulni olasiz. Ketdik. Yomon emas, yomon emas. Bir qancha pulni qo'liga yetgancha pulni oldilar hamda IP Veloshop jamoasi tomonidan bitta yaxshi sovg'a bizdan. Gap so'z yo'q, yaxshi bola.